Assalomu alaykum. Bugungi mavzumiz issiqlik dvigatellari, Carnot sikli, ichki yonuv dvigatellarining ishlashi va ularning ishlash prinsiplari haqida alohida to'xtalib o'tamiz. Demak, mavzumizga qaytadigan bo'lsak, xo'p, dvigatel o'zi nima ekan? Boshqa turdagi energiyani mexanik energiyaga aylantiruvchi qurilma dvigatel deb atalar ekan. Xo'p, unda issiqlik dvigateli nima edi? İçki energiyani, ya'ni yoqilg'ining energiyasini mexanik energiyaga aylantiruvchi qurilmalar issiqlik dvigatellar deb atalar ekan. Issiqlik dvigatellari 4 turga bo'linar ekan. Demak, 4 ta turga bo'linar ekan. Birinchisi bug' turbinasi. Xo'p, ikkinchisi ichki yonuv dvigateli. Demak, ichki yonuv dvigateli. Xo'p, uchinchisi reaktiv dvigatel. Reaktiv dvigateli. To'rtinchisi bug' mashinalari. Ya'ni bug' mashinasi. Demak, biz bularga alohida to'xtalib o'tadigan bo'lsak, mana bug' turbinasi, misol uchun biz bular nimalarda foydalanamiz? Xo'p, biz yoqilg'ining energiyasini greslarda biz foydalanamizki, demak, suvni qizdirish hisobiga suv qozonlarda turbinalardan bug' jo'natamiz va shuni hisobiga paraklarni aylantiramiz va generatorlarda mexanik energiyani biz chiqarib hosil qilamiz va yana elektr energiyasiga aylantiramiz. Ya'ni ichki yonuv dvigateldan, ya'ni biz issiqlik energiyasini, ya'ni yoqilg'i energiyasini suvni qaynatish uchun foydalanyapmiz. Suvni qaynatib, uning bug'ining harakat tezligidan, ya'ni kinetik energiyasidan parakni aylantirish foydalanyapmiz va turbinalarimiz orqali va bu parakimiz aylangandan elektr energiyasi hosil qilib olyapmiz, ya'ni generatorga mahkamlangan holatda. Xo'p, ichki yonuv dvigateli nima edi? Ichki yonuv dvigatelini nimalarda foydalanamiz? Xo'p, ichki yonuv dvigatellar biz avtomobillarimiz yoki undan tashqari yana qurilmalarimiz mavjudki, yoqilg'i bilan ishlaydi bular. Masalan, dvijoklarimiz yoki undan tashqari mototsikllarimiz, qisqasi yoqilg'i yonish hisobiga, ya'ni ichki energiyasi hisobiga biz hosil qilamiz boshqa turdagi energiyalarni, ya'ni mexanik energiyaga boshqa energiyaga aylantirib olamiz. Reaktiv dvigatellar. Reaktiv dvigatellar biz bilamizki, demak, samolyotlarda foydalanishimiz mumkin yoki undan tashqari raketalarda va hokazolar dvigatellar harakat ketirishda foydalanishimiz mumkin. Xo'p, bug' mashinasi nima edi? Bug' mashinasi, demak, birinchi bo'lib yaratilgan ixtirolarimizdan hisoblanadi ularning ichida. Demak, bug' mashinasida biz bilamizki, demak, birinchi bug' mashinasi James Watt tomonidan yaratilgan. Demak, bular haqida ham birin-ketin to'xtalib o'tamiz hozir. Xo'p, issiqlik dvigatellar biz 4 turga bo'linishini o'rganib oldik. Xo'sh, bug' mashinasi dedik. Bug' mashinasi, ya'ni parovozlarning ishlash prinsipi qanday ko'rinishda bo'ladi? Birinchi shunga to'xtalib o'taylik. Mana bu yerda ko'rib turibmizki, parovozning ishlash prinsipi. Demak, biz bu yerda hammasini ko'rishimiz mumkin. Mana qozonxona. Xo'p, qozonxonada yoqilg'i yonish hisobiga, ya'ni ko'mirning issiqligi hisobiga suv qaynatilyapti, ya'ni bug'latilyapti va bug' yo'nalishlari o'zi alohida, demak, yo'llari mavjud. Mana shu yerda ko'rsatilgan pastda poshinga qarab kelmoqda. Poshin esa g'ildiraklarni harakat keltiryapti. Demak, mexanik harakat kelyapti. Biz bu yerda buni hammasini ko'rishimiz mumkin bo'lib qolar ekan. Demak, bu bug' mashinasi, ya'ni birinchi marta ilk marotaba ishlatilgandan so'ng, demak, parovozlarda foydalanilganlik haqida biz ma'lumot olishimiz mumkin. Mana bug' mashinasini, demak, biz xohlagan joyda sekinlashtirib, harakat keltirib ko'rishimiz mumkin bo'lib qoladi. Demak, xohlagandek ko'rinishda ko'rishimiz mumkin. Demak, poshinning harakatini birozgina sekinlatamiz. Mana bu ko'rinishda harakat keladi. Xo'p, endi birozgina tezlashtiramiz. Demak, qanday harakat kelar ekan tezligini orttiradigan bo'lsak.
Demek bug'imizning harakati, ya'ni ko'proq yoqilg'i yonish natijasi ko'proq suv bug'latiladi va harakati ortyapti. Yanada katta tezroq tezlikka chiqaradigan bo'lsak, mana shu ko'rinishni olishi mumkin. Demek biz mana shularni bilib olishimiz mumkin ekan. Xo'p, keyingisiga o'tamiz. Xo'p, aloqada ichki yonuv dvigateliga to'xtalamiz bo'lmasa. İçki yönlü dvigatellerde demek bitta iş sikli Porsche'nin turt yürüyüşte, yani turta takitte buladı. Bunlar birincisi sürüş, ikincisi sıkış, üçüncisi iş bacarış, turtincisi çıkarış takitleri buladı. Demek biz bunlar bulan alakıda alakıda olsa kırıp çıkarmış bana bu tecrübemiz orkali. Demek içki yönlü dvigatelinin işleş prinsipi. Mana ko'rishimiz mumkinki, poroshnimiz yuqoriga va pastga harakatlanmoqda, klapanlarimiz esa birin-ketin ochilib, yopilmoqda. Yuqori nuqtamizda esa bu yerda svetcha qo'yilgan, ya'ni chaqnash uchun. Pastda endi biz o'zimiz bilamiz, tirsak yordamida mahkamlangan pastda endi shestrnalarimiz va hokazo val bular hammasi berilgan ko'rinishda turibdi. Demak, harakatni sekinlashtirish holati. Demak, birinchi holatni ko'rib chiqamiz biz. Surish takti. Birinchi klapan ochildi, surdi. İki klapan yopiq, havo siqildi. Porsche'da demek svetcha chaqnadi. İkinci klapan ochildi ve çıkarıp tashlandi. Demek mana surish takti. Endi siqish takti bormoqda. Demek havo siqilyapti. Bu holatda demek anchagina yuqori harorat, yuqori bosimgacha ko'tariladi. Ve demek qizib turgan yoqilg'imizga demek bir martagina svetchamiz yoqib, ya'ni biz chaqnashni berib yuboradi va mana yonish alangalanish jarayoni. Demek bu yerda alangalanish jarayonidan so'ng, demek portlagandan so'ng katta bosim ostida Porsche pastga harakatlanadi. Demek bu 3-chi taktimiz ish bajarish takti hisoblanadi. Demek ish bajarildi, pastga qarab tushdi. İkinci klapan açıladı. Şimdi ikinci klapan açıladı ve Porsche yukarıya hareketlenip yakılığını çıkarıp yuboradı. Yani yongenini. Demek ki yine kaytadan boşluyumuz. Birinci takti sürüş takti bana. Sürüş taktini görüşümüz mümkün. Şimdi ikinci takti sıkış takti. Sıkış taktiden sonra switch'e çakınaydı. Yani alengelenadı. İş bacarış takti bana paski karıp şu yaptı. Hani şimdi ise çıkarıp yuboruş. Demek bunu biz biraz yine tezleştiremiz. Mana shu holatda biz ko'rishimiz mumkin, mana shu tarzda ishlab turadi. Yanada tezlashtiradigan bo'lsak, uning ishlash prinsipi mana bu ko'rinishni oladi. Demak, har sekundni o'zida qancha tezkorlik bilan harakat bo'lishini biz ko'rishimiz mumkin ichki yon dvigatelda. Yana birinchi sekinlashtirilgan holatda biz ko'rib chiqamiz. Demak, birinchi taktdan boshlaymiz. Hozir demak, birinchi takt, mana birinchi klapan ochildi, surish, yoqilg'i bilan havo tortib olindi, klapan yopildi, Porsche yuqoriga harakatlanib siqish, alangalandi, svetcha chaqnadi. Xo'p, ish bajarish bo'ldi. Ana endi chiqarish takti ro'y bermoqda va hokazo qayta-qayta bu takrorlanish davom etadi. Xo'p, ichki yon dvigatellarda demak biz svetchalik ko'rinishni oldik, ya'ni karburatorli dvigatellarni ko'rdik. Xo'p. Qaysi taktdan so'ng va qaysi taktdan oldin ich takt ro'y beradi deilsa, bizga shunday savol berilgan, demak, surish taktidan keyin chiqarish taktidan oldin desak, demak, biz xatoga yo'l qo'ymagan bo'lar ekanmiz. Demak, surish siqishdan so'ng ish bajarish bajarilyapti, surish, siqish, keyin ish bajarish va chiqarish. Demak, ikkita taktdan so'ng ish bajarish, ya'ni 3-chi takt, 4-chi takt esa chiqarish takti bo'lar ekan. Demak, biz taktlar ketma-ketligini bilib oldik. Xo'p, karburatorli dvigatellardan tashqari yana qanaqa dvigatellarimiz mavjud deydigan bo'lsak, dizel dvigatel ham mavjud. Dizel dvigatel haqida ham ma'lumotga ega bo'lamiz hozir. Keyin ularning mana bu yerda dizel dvigatelning ishlash prinsipi ham berilgan. Demak, uni farqini birozdan so'ng o'zimiz ajrata olamiz. Demak, dizel dvigatelning ishlash prinsipini boshladik. Demak, dizel dvigatelda ham xuddi shu karburator dvigatelga o'xshash ketma-ketlik bajariladi. Xuddi shu narsalar, hozir farqini mana shu yerning o'zida ko'rib chiqamiz. Faqatgina farqi nimada?
Birinchi taktimizda, demak karburatorli dvigatelimizda yoqilg'i bilan havo aralashtirib so'rib olingan bo'lsa, dizel dvigatelimizda faqatgina birinchi taktda havoning, ya'ni toza havoning o'zi so'rib olinadi. Toza havo so'rib olingandan so'ng birinchi taktda klapan yopiladi. Birinchi klapan yopiladi va havoning o'zi katta bosim va katta haroratgacha qizdiriladi. Demak 2000-3000 gradus Selsiyagacha qizdiriladi. Va qizib turgan havodan so'ng, demak mana bu yuqorida forsunka deb ataluvchi qurilmamiz mavjud. Bu yerda forsunkada yoqilg'i demak purkaladi, pardek ko'rinishda qilib purkaladi. Demak mana shu joyda ko'rishimiz mumkin. Demak katta temperatura, katta bosim ostida havo siqilgandan so'ng qizib turgan havoga yoqilg'i purkalishi natijasida bu yerda portlash yuz beradi. Mana shu holatda ko'rishimiz mumkin. Demak, ish bajarish takti ketdi. Ana endi yoqilg'ini, yonganini chiqarib tashlash takti va ketma-ketlik qayta takrorlaymiz. So'rish takti, havoni o'zi so'rib olindi, siqish takti, havoning o'zi siqilyapti, forsunkadan yoqilg'i purkaldi, ya'ni alangalandi va ish bajarish takti. Ana endi esa yoqilg'ini, yonganini chiqarib tashlash takti hisoblanadi. Demak, mana shu tarzda harakatimiz davom etaveradi. Birinchi, ikkinchi, uchinchi va hokazo 4-chi taktlar ketma-ketligi mana shu tarzda tezlikda harakat keladi. Demak, dizel dvigatelimiz bilan karburatorli dvigatellarimiz asosiy farqi nimada ekan? Dizel dvigatelimizda demak yoqilg'ini o'rniga havo so'rib olinar ekan. Dizel dvigatelimizda karburatorda esa yoqilg'i va havo aralashtirib so'rib olinar ekan. Xo'p, dizel dvigatelimiz bilan karburatorning yana asosiy farqi nimada? Ularning farqi bittasida, ya'ni karburatorli dvigatellarimizda svetcha bo'ladigan bo'lsa, dizel dvigatelimizda esa nima ekan? Forsunka bo'lar ekan. Forsunkada yoqilg'i purkalish natijasida portlash ro'y berar ekan. Xo'p, demak, davom etamiz. Bu jarayonni nazariy jihatdan birinchi bo'lib, demak, fransuz injeneri Sadi Karno tomonidan 4 taktli issiqlik ideal issiqlik dvigatelining ishlash prinsipi tushuntirilib berilgan. Demak, bu haqida ham hozir alohida to'xtalib o'tamiz. Karno sikli aylanma sikl bo'lib, u 2 izoterma va 2 adiabatadan iborat. Hozir shu haqida to'xtalamiz. Ya'ni bunda nimalar deyiladi? Demak, shu haqida ham alohida to'xtalib o'tishimiz kerak. Demak, Sadi Karnoning tushuntirib berilgan aylanma siklini ko'rib chiqamiz. Ya'ni 2 izoterma va 2 adiabatadan iborat dedik. Xo'p, grafikni chizamiz. PV grafigi, ya'ni bosimning hajmiga bog'liq grafik. Bu yerda ko'rinishda, demak, 2 izoterma mana shunday ko'rinishda va 2 adiabatadan iboratligini ko'rishimiz mumkin. Adiabata izotermaga nisbatan tikroq holatda bo'ladi. Mana bular izoterma, ya'ni izotermalar, bu yerda harorat o'zgarmaydi, temperatura o'zgarmas. Mana bular esa adiabata hisoblanadi. Ya'ni adiabatalar. Demak, adiabatik jarayonlar, izotermik jarayonlarni demak, birozdan so'ng bular haqida ma'lumotga ega bo'lamiz. Buning ishlash prinsipi haqida ham ma'lumotga ega bo'lamiz. Demak, Karno siklida, demak, ishlash prinsipida isitgich va sovutgich mavjud ekan. Isitgich berayotgan issiqlik miqdori, sovutgich olayotgan issiqlik miqdorlari haqida ham hozir birozdan so'ng to'xtalib o'tamiz. Demak, hozircha biz Karno siklini ishlash prinsipini ko'rib chiqaylik. Demak, biz bu yerda Sadi Karno tomonidan yaratilgan siklni hozir ko'rib chiqamiz. Ya'ni chet tomonda strelka bilan, mana o'ng tomon yuqorida izotermik kengayish, ya'ni izotermikiy расширение, ya'ni kengayish, adiabatikiy, demak, adiabatik jarayonda kengayish, izotermik siqilish va adiabatik siqilishlar ko'rsatib berilgan. Demak, chizmamiz orqali biz bosim, hajm, temperatura qanday o'zgarayotganini ko'rib turishimiz mumkin bo'ladi. Mana jarayonimiz boshlandi. Demak, mana shu holatda ketma-ketlikda bajarilmoqda.
Demek qaysi ketma-ketliklarimiz qanday ko'rinishda bo'lishini ko'rishimiz mumkin. Hozir bu yerda izotermik jarayon hisoblanmoqda. Mana izotermik jarayon sikillatilgan holatda ko'ryapmiz. Demek izotermik jarayonni ko'rsatib turibdi strelkamiz. Birozdan so'ng esa mana bu yerga keladigan bo'lsak, demak bu adiabatik jarayonni ko'rsatishni boshlaydi. Ya'ni adiabatik kengayish boshlanmoqda. E'tibor beramiz, adiabatik kengayotgan vaqtda chap tomonda termometrimiz haroratiga qarab turamiz. Demak, harorat pasayib ketmoqda va izotermik jarayon boshlandi. Ya'ni izotermik siqilish jarayoni. 3-chi taktimiz. Demak, bu yerda izotermik siqilayotgan vaqtda, ya'ni harorat o'zgarmas, hajm kichrayapti, lekin bu yerda qaraydigan bo'lsak, bosim ortayotganini ko'rishimiz mumkin. Mana bu yerda, demak, strelkaning chap tomoniga qaraydigan bo'lsak, yuqorida, demak, o'rta qismda 4 burchak kvadratni ichida ko'rsatilgan bosim. Demak, bosim, hajm, temperatura. E'tibor beradigan bo'lsak, harorat o'zgarmayapti, mana harorat o'zgarmayapti, lekin hajm kamayotganini biz ko'rishimiz mumkin sekinlashtirilgan holatda. Hajm kamayapti, bosim esa ortayapti, mana yuqoriga ko'tarilmizgan sari. Lekin harorat o'zgarmayapti. Demak, bu izotermik jarayon. Hajm kamayapti, demak izotermik siqilmoqda. Demak, bosim ortayapti bu yerda. Ana endi mana shundan boshlab izotermik jarayon siqilish tugaydi va adiabatik siqilish boshlanadi. Mana shu holatda mana adiabatik siqilayotgan vaqtda harorat ortishini ko'rishimiz mumkin. Hozir 2689 Kelvin, hajmi esa 1.6 dm kub. Demak, adiabatik siqilayotgan vaqtda hajm kamayadi, temperatura ko'tariladi, bosim ham yuqoriga ko'tariladi. Demak, ko'rishimiz mumkin mana. Harorat keskin ko'tarilmoqda. Bosim ham keskin ko'tarilmoqda. Xo'p, adiabatik siqilish jarayoni ham tugadi. Endi yana izotermik kengayish boshlanadi va hokazo davom etib ketaveradi. Demak, strelka bilan haroratga, bosim, hajmga qarab turishimiz mumkin. Mana shu ketma-ketlikda bajarilib turishini. Demak, bu Sadi Karnoning 2 izoterma va 2 adiabatadan iborat bo'lgan sikl ekan. Demak, mana shu haqida biz ma'lumotga ega bo'lishimiz kerak edi. Bu haqida ma'lumot berib o'tdim. Ana endi isitgich va sovutgichlarimizning alohida-alohida formulalari bilan tanishib chiqamiz. Demak, ularni biz ko'rib chiqishga harakat qilamiz. Demak, biz hozirgina Karnot sikli haqida ma'lumotga ega bo'ldik. Ana endi alohida-alohida formulaga to'xtalib o'tamiz. Demak, nimalardan iborat ekan? T1 isitgich. Bunda issiqlik miqdori beriladi, ya'ni isitgichdan. Buni esa ishchi jism oladi. Ya'ni ishchi jismga Q1 issiqlik miqdori beriladi. Bu yerda ishchi jism bajarayotgan takt hisoblanadi. Demak, ishchi. Xo'p, ishchi jism ish bajargandan so'ng qolgan energiyasi, ya'ni Q2 issiqlik miqdori sovutgichga beriladi. Sovutgichning harorati esa T2 ko'rinishda bo'ladi. Demak, bundan ko'rinib turibdiki, energiya sarflangandan so'ng isitgichdan sovutgichga kelguncha nima bo'ladi? Harorat albatta pasayadi, eslab qolamiz. T1 isitgich, ya'ni isitgichning harorati Kelvin ko'rinishida bo'ladi. Selsiyada berilgan bo'lsa ham biz Kelvinga aylantira olishimiz kerak bo'ladi. Ya'ni Selsiyada qiymati, masalan, bizga berilgan bo'lsin 100 gradus Selsiy. Demak, biz formulada 100 gradus Selsiydan foydalanmasdan, demak, masal ishlatganimizda uni biz Kelvinga aylantira olishimizga to'g'ri kelgan, ya'ni 273 ni qo'shamiz. 373 gradus Kelvin ko'rinishida olamiz. Xo'p, T2 esa sovutgichning harorati ekan. Demak, T2 ning harorati misol uchun bizga berilgan bo'lsin 50 gradus Selsiy. 50 gradus Selsiy berilgan bo'lsa, demak, biz haroratni yozishimiz kerak bo'ladi, 273 ni. Demak, mana shunga qo'shishimiz orqali 323 gradus Kelvin ko'rinishida yozishimiz kerak bo'ladi. Xo'p, formulamizdagi Q1. Q1 isitgich berayotgan issiqlik miqdori. Bu joullarda o'lchanadi, esimizda qolsin. Xo'p, Q2 esa sovutgich olayotgan issiqlik miqdoridir. Ya'ni sovutgich olayotgan issiqlik miqdori. Buning ham birligi joul ko'rinishida bo'ladi. Xo'p, demak, isitgich berayotgan va sovutgichimiz olayotgan issiqlik miqdorlarining farqi bu yerda simning ish bajarishi, ya'ni foydali ishiga ketadi farqi. Misol uchun, biz olaylik isitgichdan, demak,
berilayotgani, ya'ni isitgich berayotgan issiqlik miqdori 300 joulga teng bo'lsin, sovutgich olayotgani esa 200 joulga teng bo'lsin. Demak, oraliqda yo'qolayotgan energiya nimaga sarflanadi? Foydali ishga sarflanadi. Demak, A foydali ishimizning formulasi Q1-Q2 ko'rinishida bo'lar ekan. Ya'ni isitgichimizning issiqlik berayotgan issiqlik miqdori bilan sovutgichimiz olayotgan issiqlik miqdorlarining farqiga teng bo'lar ekan. Bundan shunday xulosa kelib chiqadiki, demak, issiqlik dvigatellarimizning foydali ish koeffitsentlari bilan to'xtalib o'tamiz. Misol uchun biz ko'raylik, birinchi bo'lib real issiqlik dvigatelining foydali ish koeffitsentini. Demak, real issiqlik mashinasining, ya'ni issiqlik dvigatelining foydali ish koeffitsienti formulasi. Birinchi yozganimiz, demak, real hayotimizdagi A foydali taqsim MQ. Demek yuqorida formulamizda AF yozilgan foydali ish, MQ ise M yoqilg'ining massasi, Q yoqilg'ining solishtirma yo'nalishi issiqligi. A foydali taqsim Q1, ya'ni isitgich berayotgan issiqlik miqdori. Demek A foydalining o'rniga biz yozsak bo'ladi Q1-Q2 ko'rinishi taqsim Q2. Mana shunday ko'rinishda Q1 demek mana shu ko'rinishda yozishimiz mumkin. Demek foizga aylantiradigan bo'lsak, biz 100% ko'rinishda yozishimiz ham xato bo'lmaydi. Agar biz 100% ni yozmaydigan bo'lsak, bizga qism ko'rinishda aytilgan bo'ladi. Demek bu formulamiz real issiqlik mashinasining foydali ish koeffitsienti formulasi ekan. Xo'p, ideal issiqlik mashinasining ideal issiqlik dvigatelining foydali ish koeffitsienti qanday ko'rinishda bo'ladi? Это ideal. Demek ideal issiqlik mashinasining foydali ish koeffitsienti u haroratlar farqi bilan o'lchanar ekan T1-T2 taqsim T1 ko'rinishda bo'lar ekan. Ko'paytirilgan, demak 100% ko'rinishini yozishimiz mumkin. Va hokazo T1larga bo'lib tashlasak 1-T2 taqsim T1 ko'rinishini ham olish mumkin ekan. Demak, agar biz foiz ko'paytirmaydigan bo'lsak, qism ko'rinishda bo'ladi. Ko'paytirgan 100% yozadigan bo'lsak ham bu xato bo'lmaydi, faqat foizlar ko'rinishda ifodalangan hisoblanadi. Demak, bu ifodadan quyidagi xulosaga kelish mumkin. Issiqlik mashinasining foydali ish koeffitsientini ko'tarish uchun isitgich temperaturasini, isitgich temperaturasini orttirishimiz kerak bo'ladi. T1ni orttirish kerak. Sovutgichning temperaturasini esa, ya'ni haroratini pasaytirish kerak bo'ladi. Demak, foydali ish koeffitsientini o'zgartirishimiz uchun, ya'ni oshirishimiz uchun. Xo'p, ikkinchidan, demak, issiqlik mashinasining foydali ish koeffitsienti doimo bir butundan, ya'ni 100% dan kichik bo'ladi. Chunki formulamizni hisoblaganimizdan so'ng 1 dan ayrilyapti son qiymatimiz, ya'ni 1 butundan kam bo'ladi. Bundan shunday xulosa chiqish mumkinki, albatta 100% bo'lmaydi foydali ish koeffitsienti. Xo'p, bularning foydali ish koeffitsientlari karburatorli ichki yon dvigatellarning foydali ish koeffitsienti, ya'ni karburatorli adashmaylik, karburatorli ichki yon dvigatellarimizning foydali ish koeffitsienti, ya'ni qisqartma ko'rinishda FIK yoziladi, foydali ish koeffitsienti 20-30%gacha bo'lar ekan. 20%dan 30%gacha ko'rinishda karburator dvigatellarimiz. Dizel dvigatellarimiz foydali ish koeffitsienti bunga nisbatan biroz yuqoriroq ekan. Demak, dizel dvigatellarimizniki 40%gacha bo'lar ekan foydali ish koeffitsienti. Xo'p, reaktiv dvigatellarimizchi? Reaktiv dvigatellarimizniki foydali ish koeffitsienti undan ham anchagina yuqoriroq, samaroq ko'rinishda bo'lar ekan. Demak, reaktiv dvigatellarimizning foydali ish koeffitsienti 60%gacha bo'lar ekan. Xo'p, har doim ham etta real va etta idealning, ya'ni foydali ish koeffitsientlarini taqqoslaydigan bo'lsak, deyarli ko'p holatlarda desak xato bo'ladi-ku, deyarli hamma vaqt ideal issiqlik dvigatellarimizning foydali ish koeffitsienti katta. Masala ishlayotgan vaqtimizda eng ko'pi bilan real issiqlik dvigatellarimizni ideal issiqlik dvigatellarimizning foydali ish koeffitsienti taqriban teng bo'lishi mumkin ekan. Xo'p, muzimiz ham misol uchun oladigan bo'lsak, o'zidan sovuqroq jismlar uchun isitgich vazifasini bajara oladi. Chunki muzimizdan ham past haroratli jismlarimiz mavjud bo'lishi mumkin. Reaktiv dvigatellarimiz uchun tashqi muhit albatta sovutgich vazifasini bajaradi. Xo'p, hozirgamiz faqatgina
real va ideal isitish mashinalarining formulalari haqida gaplashib o'tdik. Xo'p, real yoki ideal sovutgich mashinalarimiz foydalanish kasi qanday ko'rinishda bo'ladi? Buni formulalari ham birdan to'xtalib ko'rib chiqamiz. Real sovutgich mashinasining sovutish koeffitsienti, ya'ni sovutish koeffitsienti epsilon harfi bilan belgilanadi ko'proq adabiyotlarimizda, lekin biz bunu ham etta harfi bilan belgilasak ham xato bo'lmaydi. Bu real sovutish mashinasining koeffitsienti, ya'ni sovutish koeffitsienti. Q2 - Q1 - Q2 ko'rinishini oladi. Ya'ni deyarli o'xshab ketadi isitish mashinamizning, ya'ni real isitish mashinamizning foydalanish koeffitsienti, faqat unga teskari. Faqat formulamizda mana bu yerda o'zgarish bo'lyapti. Q1 emas, Q2 ko'rinishda bo'ladi. Ideal sovutgich mashinasining sovutish koeffitsientichi. Demak, uni ham biz epsilon harfi bilan yoki etta harfi bilan belgilaymiz. Ideallarniki i harfi bilan belgilab qo'yaylik. Teng bo'lar ekan T2 - T1 - T2. Demak, bitta narsani e'tiborga olishlaringizni so'rardim. Bu yerda T1 emas, formada yuqorida T2 ko'rinishda. Demak, shunda farqi bor, ya'ni teskari jarayon yozayotgan vaqtimizda. Agar sovutgich mashinalarda issiqlik miqdori va temperatura orasida bog'liqlik ko'rmoqchi bo'ladigan bo'lsak, ikkita foydalanish koeffitsientlarini bir-biriga tenglashtirishimiz orqali ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Ya'ni Q2 - Q1 - Q2 teng deyishimiz kerak ekan, T2 - T1 - T2 formasi, ya'ni ikkalasi orasidagi bog'lanish formasini ko'rmoqchi bo'lsak, ideal isitgich, ideal sovutgich va real sovutgich mashinalarimizning temperaturalari va issiqlik miqdorlari orasida bog'liqlik formulasini biz bir-biriga bog'liqligini ko'rib chiqdik. Demak, mavzumiz tugadi. Keyingi mavzularda ko'rishguncha.